endi oldin aytishardi ayollar paranji tashlagan kun sakkizinchi mart degan shunaqa gap ham bo'lardi manimcha shu kiyim tashlashni post tashlashni shu paranjidan boshlagan bo'lsanglar kerakda birinchi paranjini tashlab yubordinglar keyin bundoq qarasanglar ro'mol ham qanaqadir g'alati shunaqa ham beo'xshov ro'mol bo'ladimi keyin ro'mol tashlayorda keyin Ki Kimda qarasanglar ko'ylagini ham yengi uzun qanaqadir <laughs> noqulay sal buyoqroqdan kesuvdinglar yo uyoqli emas yo bu yoq'li emas bo'lib qoldi keyin buyoogqdan kesdinglarda kim da Kimda qarasanglar o'zi yeng kerak emas ekan <laughs> yani ham kesib tashavordinglar. Kimda kim qarasanglar yubka ham shunaqa yubka bo'ladimi shimdan farqi yo'q U nariyoqqacha borib turibdi sal buo tagrog'idan kesdinglar sal tepib buyoqogdan kesuvdinglar shotlandlarni yubkasiga o'xshab qoldi keyin uni ham chiroyli qilib oldinglar hammasi yaxshi zo'r o'shann uchun hozir moda o'zgarib ketgan men xotin bilan bozorga bormayman nimaga ahmoq er xotin bilan bozorga boradi bilib olinglar İllik tasini kiyib tasini yechib oxiri bittasini tanlab uyga borgandan keyin almashtirib kelaylik deydi lekin <laughs> ke? o'sha haligi ko'ylak olish kerak bo'lib qolsa ayollarimiz muomalasi o'zgarib qoladi alisher payiz aytadiyu ayol zoti boshingga chiqmoq uchun payt o qimmat ko'ylak kerak bo'lsa shirin bo'lib ketar choylar olib bermasang zahari bo'ladi o'sha choykeyi endi xotin bilan yuribmiz bir bozorga olib tushing dedi ko'ylak olib bering dedi iloji yo'q endi bormasam bo'lmaydi xotin bilan yuribmiz ishonasizlarmi yo moda o'zgarib ketganiga shunaqami yo zamon rivojlanib ketdimi yo kunlar issiq bo'lganiga shunaqami yuribmiz bozorda bironta do'konda yangi bor ko'ylak yo'q yengi borni yoqasi yo'q besh soat yurdik oxiri bitta do'konga kirdimda de. opajon dedim yangi bor yoqasi bor ko'ylagingiz bormi de. Bu desam buvingizgami <laughs> deydi men aytdim bobomga dedim xotinimga desam xotiningiz yosh ekan mana buni kiyaversin deydi yoshligi qolibdimi ikkita tug'di dedim bir chiroyli ko'ylak bering sal yopiqroq ko'ylagingiz yo'qmi desam endi yopiqroq ko'ylagimiz vечернiy ko'ylagimiz bor xohlasangiz deydi voy nima chirniy bo'lsa ham bo'laveradi kirib ketmaydimi bozordan tezroq ketsak bo'ldi bering dedim endi вечерный ko'ylak berdi haqiqatdan вечернiy ko'ylak mana yoqalari bor yenglari bor etagi ham uzun tushib дальше ketgan buyoqqa qarab ikki metr zapasi ham bor man aytdim ikkita ko'ylakmi bu dedim desam yo'q bitta ko'ylak deydi mana bu yog'i nima bu desam bu modasi deydi bittaga to'laymanmi desam yo'q bittaga o'lasangiz bo'ldi dedi ayollarimiz shunaqa ko'ylak kiyisai to'ylarda haligi orqada zapasi bilan bo'ladi yetak o'shanig uchun e'tibor bergan bo'lsanglar <laughs> to'yxonani poli doim toza turadi chunki ular <laughs> chiqib ketayotgan <laughs> paytda masalan pistani po'chog'i bormi b qopqog'i bormi hamma narsani supurib tozalab olib chiqib ketishadi mobodo qolgan qutgani bo'lsa kelin olib ketadi katta etagi bilan xullas haligi ko'ylakni kiydirdi, endi uzun ko'ylak yenglari yoqasi bor agar yarashgan yo'q lekin bozordan ketish kerak xotin zo'r yarashdi dedim zo'r dedim qara rangi ham o'zingga rosa tushdi qara sen oq san oqsariqroqsanda bu qora jigaranroq dedim rosa chiroyli tushdi bu dedim Yo'g'i rostdanmi dedi, zo'r dedim xotin rosa yarashdi dedim qani bitta aylanchi dedim shunda aylanuvdi mana yo'q ko'ylak orqa yelka yo'q man aytdim birov o'g'irlab ketganmi buni deyman buni orqasi qani yelkasi desam bu modasi shunaqa deydi moda nima kerak etagini olib tikinglar man yoqqa dedim desam yo'q u keyin olmasangiz pasoni buziladi man sotolmayman olmayman deydi man aytdim moda moda kerak emas tez yech dedim butunidan bering opajon butuni boshqa ko'ylakni bering dim shuni yopib qo'ying yaxshi am hech kim yo'q pardani tortib qo'ying dedim bering boshqasini dedim endi boshqa ko'ylagini berdi u ham yenglari bor yoqasi bor uzungina u ortiqcha joyi yo'q ekan mana shu yerda tugagan ekan man aytdim xotin dedim to'xta aylan oldin dedim aylan da aylandi butunmi hamma joy yaxshilab aylandi qo'lingni ko'tarib aylandi ha xayriyat xudoga shukur butun ekan bo'ldi ma shuni shundoq kiyib ketaverasan pullarini toladi eskisini salafanga solib bering dedim ketdik xotin desam shundoq qadam bosuvdi ko'ylak ikkiga bo'linib ketdi mana shu turgan joyda <laughs> bunisi nima desam endi atrezdir ekan shunaqa deydimi mana shu yerdan mana mâşet shu yergacha yirtiq u <laughs> tursa bilinmas ekan yurganda bilinib ketib qolar ekan u Men shunda turib tur dedim Men shu ko'ylak yoqdimi bitta chevar chaqirib opa dedim nimaga deydi ish bor dedim bitta chevar de kelib nima xizmatdi shu turgan joyda tikib tashlaymana de şey shuni dedimhu tikturoa zo'r bo'ldi yani. endi xotin kedik endi desam xotinim mana bundaqqlib kelyapti orqamdan A tezroq yur desam noqulay bo'lib qoldi dadasi yech <laughs> dedim chevaradan borib chiroyli qilib tiktirib beraman boshqasi ko'ylak tiktirib endi qarang bo'ldi o'zgarib ketibdi shunaqa endi o'zi aytadiki ayollarimiz ikki xil kiyinadi deydi birinchi ayollarimiz yaxshi kiyinar ekan ikkinchisi yaxshi ham kiyinar ekan endi haligi yubkani ham minilarini ham minisini ham minnilari borda mini mini xotin bilan bozordan chiqib kelyapmiz bitta kichkina bolacha yig'layapti men aytdim nimaga yig'layapsan desam oyim yo'q azib man aytdim bozorda yurganda ko'pchilikni ichida yurganda oyingni etagidan ushlab yursang bo'lmaydimi desam qo'lim yetmadi endi <laughs> yani onasi ekanda to'p model ekan endi masalan <laughs> yani milliy kiyimlarimiz mana yani atlaslarimiz addreslarimizga xafa bo'lmanglar ayollar e'tibor kamayib ketdi haligi xo'rozxon chet elniki desa yotib olib uyalay deydiku shunaqa narsada chet elliklar bizni kiyimlarimizga qiziqar ekan man o'zim marg'ilonda ko'rdim bir yigirmatacha fransuz kampirlari fransiyadan kelgan kampirlar bir yigirmatasi atlas lozim kiyib olibdi ularga qiziqda atlas lozim kiyib olgan man ularni ko'rib kulaverib ichagim buralib qoldi yo'q man bekorga kulganim yo'q u atlas lozimni bilasizlar hamma joyi ham atlas bo'lmaydi uni tepasida ikki qarich deydi chitdan tikilgan joyi borda yani endi man nimaga kuldim u kampirlar bilmaydiku ya, fransiyadan kelganlar ular koftani ustidan <laughs> chiqarib kiy xursand qotor bo'lib ketyapti u kombizon deb o'ylayapti bular buni lekin sizlarga nima kiysanglar ham yarashadi o'sha bayramda ayollarimizga albatta chiroyli kiyimlar olib bersak albatta xursand bo'ladi chunki bizga shirin fgar farzandlarni tug'ib beradigan dunyoga keltiradigan mana shu ayollarimiz baxtimizga sog' bo'linglar salomat bo'linglar yana bir bor bayramingiz muborak <laughs> bo'lsin